Мотивация жуда кызық нәрсе. У хар дайым кем. Хеч качан етерли емес. Ва хар сафар шу мотивацияны алыш үчін біз өзімізге хар хал нәрселерді ойлап тапамыз. Видео көрамыз мотивация хақыда. Ва башка керексіз нәрселер білін миямызды толдырамыз. Umrimda juda ko'p narsalarni oxirgi daqiqagacha kechiktirganman, ana shu motivatsiya yetishmaganligi uchun. Para boshlanishidan 10 minut oldin uyg'onardim. Lekin har safar vazifani ertaroq tugatsam yoki zalga chiqsam yoki ozgina ertaroq uyg'onsam har safar o'ylayman. Nimaga har doim shunaqa qilmayman? Chunki o'zimni juda ham energiyaga to'la, produktiv his qilaman. Lekin har doim ham unaqa bo'lmaydi. Agar chetdan qarasak, birorta narsani o'ylasangiz, o'ylab o'tiraverasiz. Yana o'zingizga kerak bo'lmagan juda ko'p narsalarni ham o'ylab tashlashingiz mumkin. Agar harakat qilsangiz, sizda motivatsiya paydo bo'ladi. Keyin siz yanada ko'proq harakat qilgingiz keladi. Buning ustiga sizda yanada ko'proq motivatsiya paydo bo'ladi. Keyin bu charpalak o'zi bilan o'zi aylanadi. Bu yerda aytmoqchi bo'lgan gapim, o'ylasangiz, o'ylab o'tiraverasiz, harakat qilsangiz, sizda motivatsiya paydo bo'ladi. Agar siz bu videoni ko'rib, xayolingizda qanaqadir maqsad, ish yoki vazifa bo'lsa, shunchaki nimadandir boshlang. Topishi mumkin bo'lgan eng kichkina qadamni bosing. 20 yillik dangasalik tajribamdan kelib chiqib aytayapman, bu usulning foydasi bor. Qani endi turing-da, ishni boshlang.